Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli dehqonlar, aka-ukalar. Umid Eminov kanalini kuzatuvchilari va mehmonlar. 2023-yil 28-avgust Qashqadaryoga keldik azizlar. Qashqadaryo viloyatining Qamash tumaniga keldik. 1 gektarlik dala maydonimizda Gollandiyaning Enzazade firmasini Lajen F1 va bularga bu yil sınav uchun berganmiz. O'sha bizni kuzatuvchilarimiz biladigan Turkiya kompaniyasini Bursa tuxum firmasini Pembola F1 pomidorini ham sinovga berganmiz bu rayonlarga. Azizlar kuzatib borasizlar. Bugungi videomiz inshaalloh qiziqarli va ma'lumotlarga boy bo'ladi va bundan tashqari mahalliy o'zimizni tarvuzlarimiz va qovunlarimiz ham inshaalloh oxirida ko'rsatamiz. Dehqonimiz Qamashidan Nurmurod aka. Assalomu alaykum aka, xolmaylar. Tuzimisiz, charchamayapsizlar, dehqonchiligiga baraka. Rahmat, rahmat. Qandaysiz aka? Allohga shukr. O'zingizni tanishtirasiz aka, Nurmurod aka, bilmaganlarga. Men shu Qamash tumani Balanchayla mahallasi Chambil qishlog'ida yashayman. Toshmurod, Dilmurod Husanovich. O'zi asl kasbim o'qituvchilik. Dehqonchilikka qiziqaman, hobbim. Shuning uchun shu deyarli 20 yildan buyog'iga shu pomidor ekib dehqonchilik qilamiz. Hobbi, endi kasb qilib tanlab olmagan bo'lsak ham hobbi dehqonchilik. Bilmaganlarga azizlar, bu atrofdagi tanishinglarga oson bo'ladi. Domla deb murojaat qilamiz. Qarshi tumanidagi o'sha avtomaktabda domla bo'lib ko'p yillardan beri shu yoshlarimizga bilim berib kelasiz inshaalloh. Shunday 24 yil bo'ldi o'qituvchilik. Avtodorojniyda muallim. Shunday. Dehqonchiligi baraka aka. Bu yil 2-yil yilmi ishlashimiz siz bilan? 2-yil yilam. 2-yil yildan beri ishlayapmiz. Qashqadaryo regioni Isiroq region ekan. Isiroq joy. Azizlar talabingizga binoan tekis joylar ekan mana. Ko'p tog'li joylarda syomkalar qilamiz. Tekislik o'sha juda ham katta maydonlar ekan. Pomidor bilan asosan shug'ullanishar ekan. Pomidorlarimiz bu yilgi ko'rsatkichlari qanaqa aka? Yaxshi, Allohga shukr, yomon emas. Pomidorlarimiz Lajen F1 Enzazadin firmasiniki. Hosildorligi yaxshi. Yaxshi o'stirib olgandan keyin hosillar ko'payib, shunda yoniga tashlab ochilib qoladi. Shunda bizda o'lka issiq o'lka bo'lganligi sababli bir taraf oqarib qoladigan kasallikka o'xshash joylari bo'lib qoladi. Shuning uchun bu yil endi Umidjonda mana bu kanagulni shuni alohida aytib o'tasiz. Kanagulni urug'ini olib keldik. Buni olib kelishdan maqsad shu soya bersa quyosh tegmaydi, shu boyagi oqarib qolish degan joyi bo'lmaydi degan mazmunda shuni tajriba uchun bu yil ekib ko'rdik. Lekin buni to'liq hali nima qilmadik? Ekib mo'ljaldagidek qilib eplay olmadik, sababi buni qachon ekilish kerakligini, buni agrotexnikasini bilmasdik biz. Chiqqan joyida chiqdi, bor joyida bo'ldi, yo'q joyida yo'q, lekin bor joyidagilar mana isboti oqilla bu oqarib qolmaydi. Pomidorga soya beradi ekan. Qayerga ekilgan bo'lsa. Boshqa joylarda hamma joyda endi har xil pomidor yetishtiriladi bizda. Qator ekiladi, 90lik qator orasi. Oralig'i 45-50 santimetrgacha qilib ekiladi. Bizda asosan texnika kuchidan foydalanamiz. Xuddi paxtada ishlaydigandek kultivatsiya ishlov beriladi orasiga, qator orasiga. Suvlash kapelni emas, oqova suvdan foydalaniladi. Agatlarimiz mana har 90ga agat qilingan. Keyin ikkalasi bir tomonga qilib yotqizilib, orada yuradigan joy ochilgan. Endi Umidjon baribir qiziqsangiz, mehr bersangiz boshqacha bo'ladi. Aka, mana yo'ldan, katta yo'ldan bir kilometr, 1,5 kilometr ichkari kirdik-da. Yo'lda bir 5-6 ta joyda pomidorlarni ko'rdik. Men solishtirib ko'rdim yo'ldagi pomidorlar bilan. Siz qaragan bu pomidorlarda farqi bir 80% boshqa. Shunday. Negadir u yoq taraflarda juda ham odam bo'yi bo'lib o't o'sib ketgan.
Bitta yer baribir. Ha, shunday, shunday. Yaqin joyda. O'zi endi toza bo'lsa yaxshi bo'ladi. Dehqonlar o'zi biladi, hamma tushunadi. Shu yerni kuchini begona o'tga berib nima qilamiz? Shu pomidor foydalansin shu yerni kuchidan. Shuning uchun toza bo'lsa yaxshi bo'ladi. Biz ham imkoniyat darajada tozalaganmiz. Bu aytganimda shu bir taraf oqarib qolmasligi uchun ayrim o'tlarga innamaganmiz ham. Shuni foydasi ham tegib qolar degan mazmunda. Keyin bu qator orasini ikki xil variantini ko'rdim men. Mana shu ochiq joyda ichini bir bil chuqurlikda kavlab chiqqan joyi ham bor. Mana bu joy kavlanmagan. Mana buni qarasizmi? Ichini demak. Arg'ida ichini, arg'ida ichini. Arg'ichi bu o'zi holatida azizlar mana. Ha, mana. Mana hosil. Endi men ana kataligini o'qiganman kitobini. Kitobida 9 kilo 10 kilogacha deb yozilgan. Lajayn haqiqatan ham bir tubidan shu hosilni berar ekan. Ana endi bu tomonda arg'i ichini bir bil chuqurlikda qozganmiz. Bir lapatga? Bir lapatga qazib ikki tarafga tashlaganmiz. Namlikni saqlashi, hosildorlikka foydasi ko'p bo'ladi ekan. Mana endi bu tarafda. Mana bittani ko'ramiz. Mana nola qizg'aldoq. Hali pishmaganlari ko'rinib turibdi. Nechinchi terim aka bu? Endi 4-chi terim terilgan, endi 5 teriladi. Juda ham qattiq pomidor, o'ta cheresu, bundan qattiq pomidor bo'lmasa kerak. Yo'q, yo'q. Qo'lingizga ishlab olasiz. Endi bu tashishga qulay. Terimga qulay. Yuklashga qulay. Uzoq vaqt kutishga qulay. Xullas qulay. Uzoq vaqt kutishga degani sotish uchun kutadi-ku, qoladi. Birdaniga sotib bo'lmaydi. Oqib ketmaydi, ha? Yo'q, oqib ketmaydi. Bo'shab ketmaydi, qattiq turaveradi. Qattiq turaveradi. Endi mana shu mehnat ko'proq bo'lsa, albatta rohat bo'ladi. Azizlar e'tibor berasizlar, bir lapatga arig'ni ichini olib yonga tashlabsiz, yoniga tashlabsiz. Ha, yoniga tashlaganman. Keyin yoniga tashladingiz. Foydasi birinchidan hosil katta. Hosil kattalar ekan. Ikkinchidan tana baquvvatlashadi. Uzoq vaqt nam saqlaydi o'ziga. Endi bizda issiq bo'lgani uchun birdan namni yo'qotib qo'yamiz, namni qochirib qo'yamiz. Shu sababdan bizga shu variant qulay bo'lgan. Sizning regionlaringiz issiq joylarmi qamas? Yozda juda ham. O'zbekiston bo'yicha endi bilasiz, eng janub biz. Eng issiq joy. Azizlar, mana shu yerlardagi pembolani ham bonus sifatida ko'rsatamiz. Farqini ham inshaalloh video davomida kuzatasizlar. Biz shu sizlar ko'rgan 10 martalab ko'rgan pembolani, Bursatxon firmaning pembolasini bu yerdagi holati va ushbu pomidordan qanaqadir farq taraflari bo'lsa, inshaalloh ko'rsatamiz. Kuzatib borasizlar, qiziq bo'ladi. Akajon, mana kana kunjut bo'yicha ma'lumotni to'lg'azib o'taman. Foydasi, men bilgan foydasi azizlar, pushtani o'rtasiga ekkaninglar ma'qul, mana ikkita pushta, ikki qator ekilgan. Mana shu ikki qator mashina o'rtasiga ekilsa ma'qul deb bilaman, chunki mana yerda pomidor yonida pomidor bor-da, ozuqasini yeb qo'yishi mumkin. Keyingi safarga mana pushtani o'rtasiga 2 metrga bittadan qilib ekib chiqarasiz. Bu salqin qilishdan tashqari o'zidan hid chiqaradi. Aka, qurtlarga ha. Bayağı pomidorga qurt tushmaslik varianti ham bo'ladi. Shamol bo'lganda, xuddi haligi bulung'urdagi rayhonni ko'rsatganmiz azizlar. Shamolda bu o'zidan hid chiqaradi. Shunday, shunday. Haqiqatan shunday. Qurt kelishdi, ma'lum bo'lib foizda qaytarib turadi. Mana birorta qurt yo'q. Birorta pomidorda qurt yo'q. Ikki yil tajribadan o'tkazib ko'ringlar, lekin mana maslahat beraman, mana shu gullab meva tugish boshladi-yu bu mana. Uni olib tashlash kerak. Urug'ini olmoqchimiz. Urug' aka 5000 so'mga bir hovuch beradi. Yo'q, endi buni olib tashlang, oziqni ko'proq talab qiladi-da, ildizidan уже so'rish boshlaydi yon atrofdagi oziqlarini-da, mana shu gullagan paytda mana shu holatda mana azizlar. Shuni olib tashlash kerak. Olib tashlang buni. 2 metr bo'lguncha, 2 metr bo'lguncha mana bu yon shoxlarini ham olish kerak buni. Olish kerak. Oxirida tepada zont qilib qo'yasiz-da mana. Zont qilib qo'lay ekan o'zi. Zont deb bo'lib qoladi.
2 metrgacha mana yonshoqlarni olasiz. 2 metrdan keyin qo'yib yuborasiz zonti holatiga. Yonida mana shoxlarni olsangiz, tezroq tepaga qarab intiladi-da bu. Ha, shunday shu. Oziqqa olmaydi mana shular. Bu ham oziqqa hozir nima qilyapti-da? Talab qilyapti. Mana mana shu holatda balaroq qilib suvini qoldirib yuborasizlar. Foydasi bor. Sinovdan o'tgan qurtni qaytaruvchi shamolda o'zidan hid chiqaradi. Bu 1 2 o'zimizda rayhon. Aha, rayhon ham. Ha, foydalansanglar bo'ladi azizlar. Buni ildizi bitta yaxshi tarafi, ildizi o'qildiz bo'ladi ekan. Ildizi yoyilib ketmay ekan, to'g'ri pastga ketadi ekan. Shu sababdan ham buni ma'qul deb bildim. Ko'p klientlarimga aytganman, aytaman, qilmaydi. Qilmaydi mana. Labi? Yo'q. Yuring, mana shu qatorni ko'ring, nima podryad 2 ta, 4 ta, 5 ta ekilibdi, chiqib qopdi-da. O'zi ekilgan, lekin mana. Mana, mana shu holatda 2 metrga bittadan 3 tani o'qarovni o'rtasiga ikki chiqarasizlar mana mash. Kana kunjut hamma joyda bor, arzon narsa. Shunday, arzon ekan ham, urug'i ham arzon ekan. Oching pomidorlarni bir ko'raylik holatlarini aka. Qashqadaryo usuli qanday aka? Qanday tarbiyaladingiz, parvarish qildingiz? Sekin birma-bir gapirib ketavering aka. Endi bizda asosan texnika kuchidan foydalanamiz. Mana. Qarangizlar. Texnika qul kuchiga nisbatan texnikadan shuncha sal ko'proq. Nechinchi terim aka, aytib o'tasiz? 5-chi terim. 5-chi terimdagi holatlar ekansizlar. O'ta katta bo'lmaydi, buni biladi ko'pchilik. Shu 200 gram, 180 gram atrofida. Shu atrofda, xuddi shunday. 180-200 gram atrofida o'ta qattiq bir pomidorda. Rangi odamni o'ziga tortadi. Bilistiradi. Shu taraflari, keyin rangi ham to'q qizil. Nega endi aka shu sizlarni Qashqadaryo, Surxondaryo regioni bu pomidorga yopishib olgan? Juda ham qattiqda. Kunmaydi boshqa pomidorga. Boshqa pom bu bizda nima afzalliklari bor? Yalqovroq xalq bizning xalqimiz. Xohlagan vaqt terar, turaveradi bu. Shu. Endi masalan o'qituvchi bo'ladigan bo'lsam, men har doim vaqtim bo'lmaydi. O'z vaqtida terishga imkoniyat bo'lmaydi. Bu turaveradi. 2 kun, 5 kun, 10 kun, 15 kun bo'lsa ham pishgandan keyin ham joyida turaveradi. Bitta gapingiz bo'ldi. Bitta buni xususiyatini aytaman. Lajen juda ham opasniy pomidorda. Ha, qattiqlik yo'q. U tarafdan emas, olayotganingizda respublikada originalini topish qiyin. Qiyin, ha. Sotqasi juda ham ko'pda. Shunday, shunday. Juda ham opasniy narsa. Biladigan ishonchli joydan olmasangiz, aldanib qolishingiz juda ham ehtimoli ko'p. Haqiqiy lajenni soxta lajendan farqini aytaymi? Dalasiga kirsangiz, haqiqiy lajenda hidi bor. Hidi bo'ladi azizlar. Mana shu pomidorni o'zidan qanaqadir mana dalada yuribmiz. Haqiqiy lajen o'zidan badbo'y hid taratadi. Bilsangiz. Shunda mana terimda qizlarda yaxshi bilinadi. Ha. Endi yana bir eskida bir gap bor-da. Biz ota-bobolarda shunday gap bor. Qizil kiyim kiyib qizlar pomidor ichiga yursa, pomidor qizaradi degan gap bor. Hammasiga qizil kiyim kiygizib qo'ydingizmi shuning uchun? Ha, shuning uchun qizil kiyimda qizil. Xo'p, nimalar berdingiz? Nimalar oziqalar ekan? Nimalar bilan ishlab berdingiz? Gapirib o'ting, so'raydi odamlar. Oziqasi selitra berildi. Karbamid berildi. O'stirish uchun karbamid. Ikkitadan boshlaylik, aka, bir boshdan. Ikkita avvalambor kuchatdi. Ichiga necha ekdingiz? 1 metrga qancha ekdingiz? Ekayotganda tagiga nimalar soldingiz yo solmadingiz? O'zi yerda shudugor qilingandan keyin AMF sepilgan. AMF sepilib yer tayyor holatga keltirildi. Gektarga 300 kg AMF berdik. Ha. U qish vaqti berilgan edi. Yog'ingarchiliklar bilan o'ziga singigan. Faqat o'sha AMF o'zi. Faqat AMF o'zi. Gung sepilmagan. Yo'q, gung sepilmagan. Maslahat beramiz, gung ham sepishingizni. Agar rosmoni keyingi yilga mana shu yer sizniki bo'ladigan bo'lsa, ko'pchilik arendada-yu, yo'q, o'zingizniki bo'ladi. Biz almashtirib ekamizda, bir joyga qayta-qayta pomidor ekkan bo'lmaydi. Pomidorga bo'lgan oziqani bu yil oldi, kelasi yil yana pomidor eksak, bu yerga o'xshamay qoladi. Ya, o'xshaydi, aka. Prosta shu kuzda ishlovlarini yaxshilab o'sha qilishingiz kerak edi, AMF o'sini-yu, gung sepishlikda, molni gungini sepishlikda maslahat beramiz. Juda ham foydasi bor. Qishda tovuqni gungi berilgan oldin
Şunun için hem yerimiz unchalik ko'p oziqa talab emas. Silitrani ham yetarlicha berganmiz. Endi turistlar to'g'ri kelgan gektariga nitrofos berganmiz. Ildizni kuchaytiruvchi nitrofos, o'stiruvchi karbamid, tanani baquvvatlashtiruvchi, hosilni mahkam ushlovchi silitra, undan keyin gul tukmasligi uchun kaliy berilgan. Ana kam bo'lmaydi. Kaliy berilgan. Eng kerakli joyi qo'shimchasiga mehr berilgan. Mehr bo'lmasa bo'lmaydi, to'g'ri. Kaliyni ustidan berdinglarmi? Kaliyni ildiziga berdik. Ildizdan tagina suv bilan. Pastdan suv bilan. Qancha berdingiz aka? 1 gektardiz. 1 gektarga 100 kilo berildi. Suv bilan birga. Ha. Suv bilan birga berildi, 100 kilo berildi. 100 kilo norma. Ekishda ham shunda o'zini ekdinglar, hech narsa. Ha, yo'q. Lekin biz ana ildiz ildiz qurtlar bo'ladi, sim qurt deydi. Sim qurt. Ana shu qurtlarga qarshi doriga tiqib uchadi ildiz. Nima dori? Detsizmi, karatemi, nima u? Karate, karachi deganlari bor. Ana shu dorilar, undan ham kuchliroqlari bor, nomi ismidan chiqyapti. Ko'chatdi demak, ildizini o'sha suvga botirib ekildi. Ha, ko'chatdi ildizi, faqat ildizi. Ma'lum bir kungacha o'sha saqlaydi, ushlaydi. Kesib ketmaydi. Ha. Endi bir 10 kun, 15 kunlar saqlab tursa bo'ldi, keyin o'zi qotadi ildiz. Qotgandan keyin uni yelmay ham qoladi o'zi. Suvning normasi qanday aka? Suvning normasi o'z pomidor aytadi, faqat uni gapini tushunish kerak. Rangidan bilinadi-da. Rangi qorayib, suv ichaman degan mazmunni beraveradi, rangi qoraysa. Manaqa bo'lib qolish holatichi. Ana shu ham suvsizlikdan, qaysidir oziqlar yetishmasligidan. Bu endi mayli bu. Mana shu holatga kelsa ham bo'laveradi, lekin hosilga o'tirayotgan vaqt, hosil bergan, hosil ushlayotgan vaqtlar bunday bo'lsa, yaxshi bo'lmaydi. O'sha paytda suvga ko'proq qondirish kerak, suvga yaxshi qondirish kerak. Mana shuning uchun mana uni ichini bir bil chuqurlikda bir lapatga olganmizda. Mana shu holat bo'lmasligi uchun qilganmiz. Uchtasi necha bo'ladi endi? 90. Ikki taraflamami? Ha, ikki taraflama ekilgan. 90. Kalta palak bo'lar ekanda bu, ha? Ha, yo'q, palak ham unchalik nima bo'lmaydi, lekin men sig'may qoldida. Endi xudo xolasa uchtani kengaytiramiz. Oching aka, bitta-ikkita joylarni ochib qo'ying. Ko'rsating, keling siz ham aka bir ikki og'iz gapiring. Kim biya? Buyoq bizni sherigimiz, katta dehqon o'zi bu kishi. Ha, katta dehqon. Erkin aka. Akamiz. Erkin aka, hormang. Charchamayapsizmi? Sizmi aka? Yaxshimisiz? Ko'rish, keling ko'rish. Rahmat. Ha, pomidorlarimiz qanday aka, Erkin aka? Pomidorlarimiz mana shu ikkamiz. Ha. Mamullar bilan birgalikda. Ochinchi aka qani? Pomidorlarimiz. Tagini ko'tarib bo'lmaydi ekan-a. Juda ham. Ko'tarib bo'lmaydi, tinib ketadi. Bu yerda nafsiroq bo'ladi. Yaxshi bo'lardimi deb ochganimizda aka, ichmasa 2 ta 3 ta. Mana. Buyog'ini ham bu yoqqa oching. Mana. Mana hosillarimiz. Bu 2 qavat, 3 qavat, 4 qavat, 4 etaj, 5 etaj bo'lib ketibdi-da bu. Ha, shunday. 6 etaj qilamiz deyapti. 6 etaj bo'lib ketdi. Ha, endi nasib xudo xolasa ashi menga yoqdi-da. Oling, oling, ana shuni olingchi. Mana sizlar. 300 grammmi? U qari anaqa aradan boshligi uchun yirik bo'lib ketibdi. Katta bo'lib ketibdi. Bu yerda hozir hamma joyiga suv bir tekis turadi. Urug'inga olingandek. Urug'inga olinganda. Ha, suv bir tekis to'xtab turadi hamma joyiga. Mashalloh, juda ham. Shu yoqdi menga shuncha ko'rganimda. Siz o'zingiz bergansiz urug'ini? Ha. To'g'ri, hammasi zo'r chiqdi. Ko'rib, shuncha joyda necha 500 km yurib keldik. 500 km borib, biz shu urug'da sizdan boshlaga ishonmay sizdan olib keldik-da. Shuning uchun men urug' ko'ngildagidan chiqdi. Xo'sa, mana ko'ryapsiz. Ishonganingizga katta rahmat aka. Ishonganingizga rahmat. Shu bilan bizning ko'nglimiz xotirjam bo'ladi. Mana ko'rdik. Ha. Inshaalloh yaxshi chiqdi. Shunday, shunday. Keling, bu yoqqa chaqiryapti. Mana hosillarimiz. Mana mana. Endi terimini ham, nechinchi terimligini ham aytib o'tasiz. 5-inchi terim bo'ldi-da endi, hozir 5-inchisi. Endi 5 terilyapti, 4 marta oldin terilgan. Mana hosillarimiz. Oho, ochgan sari chiqib kelar ekan jonivor. Ha, qarang.
Tük koymadılar mı bu adam? Tükülseyem, bitti yarım tükülerdi. Özüyle tük koymadılar mı? Yok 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 yok. Uzun kutak gittin. Kutak gittin. Kutak gittin. Kutak gittin. Barakasını versin. Turuncu, beşinci terimler eken azıldı. Hatırlamış. Üzülüp giderken de sal tesis de canavara. Bunu yem yaşı kesap versek. Ana, şimdi de türeyim. Güzel. Şimdi de türeyim, terasım yok koyama. Çetki. Hop, ake. Demi, nabat, pembola F1'ge. Kürsetez, bir köreli. Şimdi yapma. Bunu aldı, ana o kör koyeli. Terimçilerimizi bir. Bu arkadayken. Kim? Kilent kigen, hardor kigen mi? Hardorumuz kigen. Kim hardor? Bu kişi mi? Bu kişi. Oğlu içi. Hormi eke, selamun aleyküm. Çarçama yapsın mı? Bizimiz hozma da rosa köpüydü. Bir pas ana kordiylam. Bak yaşıklandı kordiylam. Yaşıklandı da. Yaman tez eken sizlere. Bu maydası eken ha? Maydası ha bu maydası. 10 tane neşte çıkardı? 10 kere. Bitte çıkardı çıksa bitte. 10 karupkadan. 10 karupkadan bitte çıkışı mümkün bitte hem çıkmaydı. Hozma ahirge yığılıp koyganı. Kattaları joylanıp bu ahirde yığılıp koyganı. Siz obarıp satasın mı ake? Kayırda satasın? Bozor. Bozordan. Kamaş bozorsa da kan da ekeçileri. Yaşşı mı? Neş bile oluyor hep seni sırf olmasa ayıta orayın. Bura gitmeyeyim ben. Yarın ne oluyor yaptı? Azla bana 2023 yıl 28 Ağustos halatıga Qashqadaryo viloyati Qamash tumanida pomidor, kızıl pomidor bugünkü günde 2500 so'm ekan. Bizga buni anaqasi yo'q. Qiziq yo'q-da. Olarmandi o'zida. Necha pul beryapsiz dehqon bu? To'g'rimi? Shunday shunday 2.5. 2.5mi? 2300 bilan 2500 oralig'ida bo'lyapti. Bugungi kundagi holati. Bugungi kundagi holati. Bir kunda qancha endi kuchingizlar yetyapti terishga? Bir kunda 50 karobkagacha. Necha kilo bo'ladi? Endi 50 karobkasi to'sabda 27 dan hisoblanadi. 27 kilo taxminan to'g'ri keladi-da. Bir karobkasida 27 kilodan to'g'ri keladi. Bir tonna 300 shu atrofda bo'ladi. Har kuni xudo bergan kuni chiqib turibdi. Chiqib turibdi. Nech kun bo'ldi? Hech bo'lmasa bir 600 kilo, 700 kilo teramiz. Hech bo'lmasa vaqtimiz bo'lmagan. Hasharchilar bo'lmasa mana u hasharchilarimiz. Hasharchilar. Vaqtida kelsa hasharchilarimiz. Shunday. Hammasiga qizil kiyim kiygiz qo'yibsiz mana. Ha, shu boy aytdim-ku, qizil kiyim kiyib yursa pomidorda ham rangi qizaradi degan gapni eshitganmiz-da. Qani yashillarni ham ko'raylikchi. Keng. Mana yashillar. Majillar. Siz berganlar shunda bu. Majillar, jinlar, jin. Ha, pinbolani ko'rishibmiz. Hozir pinbolani ko'ramiz. Pinbola terilgan edi, terilsa ham pinbola hali ham zo'r. Pinbola bir ikki marta ko'proq ham terildi daje. Ko'proq ham terildi. Yozda kech bo'lib qolyapti. Ana qilamiz ham ko'ramiz. Hamma joyingiz bitadilar. Kim bo'lasizlar? Pursa tuxum firma. Bu tor bo'lib qopti aka. Ha, buni ham biz lajendai to'sonli qilib ekibmiz. Qatar orasi qisqalik qilay ekan bunga. Sal kengroq olish kerak ekanda. Shunday, shunday. Sal kengroq bo'lganda Qapshiz 6-chi terimlar ekan sizlar. 6-chi terim. Ya zo'r, zo'r. Haqiqatan ham kichik o'tganda mana 6-chi terimlardan keyin. 6-chi terimlar. Mana tagida mana bu yoqda. O't bosdi tabii ana. O't bosgan ha. Kecha shanba kuni terilib. Sinov uchun berganmiz ularga. 90likka ekib ko'rdik. Kim bola? F1.
Boya yolda gapirgan gapingizni endi gapirib bering. Amakim. Dadam aytdi, bu lajen deganlaring yaxshi pomidor emas ekan dedi. Buni dedi boltalab yeyish kerak ekan, bunga tish o'tmasa yosh katta odamlarga bo'lmaydi ekan. Lajen. U sotishga, prosta transport bilan tashib yoqa bu yoqqa olib borishga qulay. Mana bu buni ikkanimizdan keyin bizlar lajen hech kim yemay qo'ydi. Pimbolaga o'tib ketdi. Pimbola ta'mi shirin, ha? Ta'mi shirin. Bozorga ham zo'r ekan-da. Endi qarang, 2200 so'm sotyapsiz ekan. Buni ham mana shu narxda ketyaptimi? Yo, yo, yo. Bu hech bo'lmasa buni 4000 ketadi. Buni kilosi 4000. Bu narxi baland. Buni shunday bozorga olib borib ko'rsak, yarim soat, 1 soat ichida tugab qoldi birdaniga. Hamma yosh kattalar eskida ham bo'lganda bunday rangli rozovi pomidor bo'lgan-ku. Hozir kamayib ketdi rozovi pomidor. Endi buni ko'rib keyin hamma eski navlar kelib qoldi. Eski vaqtda shunday pomidorlar bo'lardi deb. Buni hosili juda ko'p ekan. Juda ko'p hosil berar ekan. Hosil ko'p bo'ladi bu. Keyin bu o'z hosilini yashirar ekan. Yashirar. U lajen ochilib qoladi. Mana qarang mana, hosil kattaligini qarang-da buni. 6-chi terimdagi hosillari. 6-chi terim. Mana hosil. Mana qarang. Yusupovskiyimizga o'xshab ketibdi-da biz oldinga. Tashab qo'ydim olib qo'yamiz. Shu uzumganni olib oling. Yashga. Yashga solamiz. Mana mana. Mana mana. Mana. Oltinchi terim bo'lsa ham hali ham hosil juda ko'p. Demak bu pomidorni mazasi yo'q-da. Ha, вообще mazasi shirin. Mana qarang. Yeyishga iste'mol uchun bular nima deydi? Obzorni ko'rganlar atayin uyushtirilgan demasmi? Xohlagan joyini ochib ko'raveramiz mana. Haqiqatan ham zo'r, navi zo'r. Tabiiy. Mana tabiiy. Borini ko'rsatamiz. Ha, shunday, shunday. Mana tabiiy. Qo'yotgan joy. Mana, mana. Mana hosil. 6-chi terimlar ekansizlar. Mana. Mana yetar chiqadi. Hamma tez tayyor bo'la ekan. 60-65 kunlik ekan. Tez pishadi ekan, bizlar bir vaqtda ikkanmiz. Azizlar. Yaltirab chiqqan, juda ham chiroyli chiqqan. Bu issiqda yaxshi bo'lar ekan, demak, qarang. Ha, shunday, blitz berib, ha? Blitz berib, qarang. Shunday. O'ziga tortadi odamda. Rangi ham. Voy, eng asosiysi aka iste'molchimanda bozorda. Men ham iste'molchi ekanmanda. Pomidor bu narsa olsam menga mazasi ham kerak. Mazasi ham kerak. Shirin bo'lsa, hali bergan pulimga orinmaymanda. Shunday, shunday. To'g'rimi? Mana xotin. Mana. Shu boya aytilgan, Umidjon. Boya aytilgan oziqlar berilgan bunga ham. Oshiqcha narsa berilmagan. Bir xil. Bir xil. Nega kanakunjut ekmayapsiz-da qarang. Kanakunjut bu hozir usti nimasini yopadi deyishdilaringizda. O'zini o'zi yopadi deganlaringiz ekilmadi bu. Men uni u yopish uchun bermayman uni o'zini o'zi. Men qurt uchun beraman aka. Qurtga foyda bo'lsin, foydasi bo'lsin deb beraman. Bizning fikrimizdan shu quyoshdan yopishi eng muhim joyi shu bo'lyapti. Bizda muammo narsa shu quyosh ko'p issiq bo'ladi bizda. Oftob uradi pomidorni. Oftobdan saqlash uchun degan mazmunda biz mana kana guldik mana kana kunjutlar ekkanmiz. Demak, endi keyingi yilgi planlar qanaqa aka? Bu navimiz buni ko'paytiraman. Dadam aytdi. Yig'ishtirdi dedi. Yaxshi oziqa, nima shirinligi, ta'mi hamma tomonlama eng qulay bo'lgani shu mana shu pomidoring ekan dedi. Buni nomini bilmaydi. Endi tili ham kelishmaydimi? Bir ikki aytdim, pimbola dedim. Bir narsa pomidoring bor-ku dedi. Ana shundan ekasan dedi endi dedi. Mana shu pimbola F1da aytishatdi. Ta'mi ham shirin, hamma tomonlama. Bozorga. Bozorga ham zo'r. Javob ham beradi o'zi. Javob beradi. Asosiysi mazasi aka, mazasi. Demak, bir yeb ko'rgan odam ikkinchi marta kelyaptikanda, olayotgan. Bu hamelar, bu qishloqda hamma bir-biriga tanish. Ha, shunday. Mashinangizni bozorga olib chiqib, eshigini orqasini ochib qo'ysangiz, baribir ani bir kun oldin olgan odam ko'rib qolishligi mumkin-da, tasodif, to'g'rimi? Albatta, men undan kecha olgandim deydi. Yo'q, ko'rmaydi. Yo'q, ko'rmadim. Bu boshqa pomidorlarni yesangiz qandaydir
Hakkıda başkaca batka vurup kolay. Yiyizki mi yok abi? Şu boya etkenim. Bunu yiyeninizden kiyin. Lajeyin yiyiniz. Ya hamasını biz bir uğurdan farklama açmasımız. Hamasının özünün uğurunu bor. Uğurunu bor. Biz istemalçı sıfatı da yapıyoruz. Şunda. İstemalçı sıfatı da bir halk sıfatı da yapıyoruz da. Şunda. Olayetken mahsulatıyızı bozordan olma olsayızam, kertişki olsayızam. Bir mazasiga qarab olasiz da, suvligiga qarab olasiz, boshqa demoqchi bo'lganim, Qashqadaryo regioni ham, demak, ta'm so'rayotganda, bizni Toshkentda bu nomer ading. Bunaqa rozovi pomidorlarda qizildan ko'ra mazasiga bu yaxshi. Akadir, anaqa sizda edi, mikrofon sizda edi. Bilmayman. Keyin qo'l telefon, keyin gaplashamiz, xo'p. Ana qop qolmasin, yozilib qolmasin. Inshaalloh keyingi yilga bu sortimizni ko'paytiramiz. Shunday. Endi kelgusi yil nasib bo'lsa, xudo xolasa. Hammasini ham bir-birini o'rni bor, bir o'rni biridan bir ustun ko'rmoqchi emasmiz. Real. Shunday. Mana hozir kelganimga 5 minut bo'ldi, bir tayyorgarlik, siz boshqasiz. Inshaalloh anaqa bor narsani xalqqa yetkazishimiz kerak, chunki ertaga bu narsaning javobgarligi bor. Xuddi shunday. Tushundingizmi? Bizga bir yillik kerak emasda, domla. Shunday. Keyingi yilga xuddi shu aytgan gapimizga javobini berishimiz kerakda. Xuddi shu aytgan narsa inshaalloh Alloh xolasa shunaqa bo'lib chiqish kerak. Endi bu yilgi kamchiliklarni Xudo xolasa kelasi yil qilmaymiz. Qilmaymiz. Sekin-sekin tajribalarimiz oshib boradi. Tajriba oshaveradi. Endi 90 da yangi o'zimcha rejalashtirib turibman. 90 emas, 90 qilaman agatini 2 tane oldim tayyorlayman degan. İki qatar ekaman, bir qatar ekmayman. Ekmagan joyimga bitta pushta bo'ladi, 1.80 bo'ladi pushta. Ana unda keyin ko'ngildagidek bo'ladi. Inshaalloh, inshaalloh. Shu joyini endi azizlar, Qashqadaryo odamimiz niyat qilganmiz bir necha oylar oldin. Akamga ham bir va'dalashib, Alloh xolasa kelamiz deb aytganmiz. Harakat qildik. Bugungi kunda bo'shligidan unumli foydalangan holda mana Xudo xolasa keldik. Ko'zimiz, yuzimiz yoriq. Inshaalloh mana hammasi nima deydi? Ko'ngildagidek. Bu nisbatida endi nari oxir qatordagi tarvuz maqomingiz ko'rsatasiz. Ketdik. Azizlar, mahalliy qora tarvuzimiz. O'sha qishda saqlanadigan qora tarvuz aka. Qora tarvuz. Oq urug'danmi, qora urug'danmi? Oq urug'dan ekilgan. Eski o'zimizning jaydari urug'dan. Qora tarvuz vazni katta, vazni og'ir, o'lchami katta bo'ladigan tarvuzdan. Taxminan 15 kilolik yo 20 kilolik. Hali bor-da endi. Kattalashib ketar. Ha bu hali pishmaydi bu. Endi mana qop qora. Fevral oylariga borib. Dunyodagi ishonarli bunaqa tarvuz yo'q. Mashturishda ham hozir bir 7-8 kilo ha mash tarvuz. Bor. 10 kilo bor. 10 kilo bormi? İnşallah qachon tayyor bo'ladi bular? Qaysi oyga? Oktyabr oyining 10-lari atrofida tayyor bo'ladi. Bitta ko'chat nechta ana tarvuz beradi? 3ta 4tagacha beradi. Beraveradi? Ha. Hech bo'lmaganda 2ta beradi. Palaylarni qaranglar sizlar. Bu bir taraflamami, ikki taraflamami? 2 taraflama. 2 taraflama. Mana. Umidjon. Mana qosim. Tagida ko'rinmas ekanda. Bu joyda 2 tadan, mana yonida bitta, shunda qop-qora bo'lib turibdi. Bitta palakda bu. Ha. Mana. Mana kattali. Changyo. Kechagi yomg'irdiki mana bu nimalar. Mana. Mana. Mana tarvuz. Mahalliy qora tarvuzimiz azizlar, hamma joyda bor. Qo'lda olinadi. O'zingizlar olib ana qilsanglar ham bo'ladi. Urug'ini olib kengilaksa ham bo'ladi-da, to'g'rimi? Shunday. Urug'i sortovoy shuna qilsanglar ham bo'ladi. Bir yil olsanglar urug'ini kengilaksanglar bo'laveradi. Nimaga bu palayda bitta anaqa yo'q aka? O'rgamchikana yo'q. Ha. Dorisi sepilgan. Qovunni keraylik. Hozir ekilgan ekan. Nima qovun bu? Bu qishda iste'mol qilinadigan, buyog'i tirish deymiz. Tirish deydi bizda ham, ha. Ha. Ular ham pishgan yo'q hali. Har sohadan bir shingil domla. Shunday. Endi ko'raverish kerak.
Mana bu yerda ham pomidor ham ekib qo'yibdi. Sen keng uni ko'raylik oldin. Bittikda ko'rib qo'yaraylik oralarini. Bu palaga unaqa ketmas ekanda qovunda. U nima bo'ldi ekan? Bu ikkinchi ekin. Takroriy. Takroriy ekinga ekilgan bu. İyun ayında ekilgan. Qirish qovun ekan. Arpani o'rniga ekilgan. Bu qishda turadimi? Qishga mo'ljallab ekilgan bular. Tarvuz ham, qovun ham qishga turish uchun mo'ljallangan. Bular nasib xudo xolasa mart oyigacha saqlab yeydigan qovun tarvuzlar. İnşallah. Qishda haliga kasallarimiz bo'lib qoladi-yu, Alloh saqlasin. Shu paytda topilmay qoladi. Ha, shunday, shunday. Sariq kasallarimiz o'shalarga davo. Davo tarvuz deb o'zi meditsinada ham tarvuz yeyilsin degan kasalliklar bor-da endi. Va sariq kasal deydi, yuqumli kasalliklar da bor. Ana shu kasallarga tarvuz aytishadi. Yanvar, fevral oylari, mart oylari tarvuz topilishi qiyin bo'lgan vaqtlar keladi. Qancha savob degan joyi bor buning. Inshaalloh, xudo xolasa. Ha, endi saqlab sotasizlar buni? Saqlaymiz. Piyoz yuklaydigan sitkasi bo'ladi. Har bittasi bitta sitkaga bog'lanadi, osib qo'yiladi. Endi qishloq joy molxona bor, somoxona bor. Narx unaqa qimmat bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q, narx yo'q, qimmat emas. Inshaalloh sizlarda unaqa narsa emas. Yo'q. Xalqqa ko'taradigan darajada xuddi shunday sotiriladi. U anaqa kelishilgan holda. Kelishilgan holda u nima deydi? Bu men bildim, bu asosiy daromad uchun emas. Shunday. Asosiy daromad yerda xudo xolasa yaxshi. Bu asosan shu niyat qilib, yaxshi niyatlarda ekilgan. Inshaalloh avvalambor bu narsaga muhtoj bo'lmasin. Shunday, shunday. Qishda masa qilib odam bir yegis kelganda yesin avvalamborda niyat qilamiz shu. Qovun tarvuzi ertachisi ham bor edi yuqoriga. Mana qizlarimiz, hasharchilarimiz keladi. Ana shular yemin erkin bemalol olib uzib yeydi o'zlari. Bitta-bitta yo ikkitadanmi? Kerak bo'lganda olib ham ketishadi ular. Ana shu vaziyat uchun o'zimiz ekib ham qo'yibmiz ittachisini. Bular endi qishki. Hozir buni pishmagan xom buni hozir bularga bersak pishmaganda. Men bu yerda ham alohida ekib ketdim. Aka shom bo'lib qoldi. Ko'rdik shuncha. Hozir kechib qolib ketamiz. Quyosh mana botdi. Ha, shunday. Shuning uchun aka inshaalloh ya'ni yo'limiz chiqib qolsa bir kelarmiz. Dehqonchiligiga Alloh baraka bersin aka. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shunaqa yaxshi kunlarda xursandchilik bilan ko'rishlikni Alloh nasib qilsin aka. Nasib qilsin. Domla, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat sizga ham. Azizlar, kuzatib borasizlar. İnşallah bundan ham qiziqarli, bundan ham yaxshi videolarni chiqarishga harakat qilamiz. Agar videomiz yoqqan bo'lsa azizlar, bitta like tugmasini bosib qo'yasizlar va kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, azizlar, obuna bo'lib qo'ysanglar, inshaalloh yangiliklar qilsak sizlarga borib turadi. Shu e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar hammalaringiz, Allohga omonatsizlar. Rahmat.